assalomu alaykum qadrli sport saytining kuzatuvchilari bugun bizda o'zbekcha futbol podkasti studiyada doimgidek kamina bekzod isayev hamda yakxo'ja uluxo'jayev bugun biz sizlar bilan birga bo'lamiz shuningdek maxsus mehmonimiz xayrulla aka hamidov bugun studiyamizdalar assalomu alaykum As alaykum assalomu assalomu alaykum barcha <laughs> barchaga <-larche> <laughs> biz o'zbekiston kubogi finali oldidan o'z fikrlarimizni taqdim etamiz finalda qaysi jamoa g'olib bo'ladi va nimaning evaziga kubokni qo'lga kiritishi mumkinligi borasida va boshqalar bo'yicha ham fikr almashamiz birinchi bo'lib xayrl aka boshlab berasiz o'yindan oldingi fikrlaringiz qanday endi hozir bu final favqulodda oldingi finallardan farq qiladi farq qilishi ko'proq tashqi ta'sir kuchayib ketdi hozir faqat maydonda emasda so, misol uchun boshqa finallarda maydon tahlil qilinardi ko'proq maydondagi voqealar o'yin masalasini hal qilishi mumkin edi hozir maydondan tashqaridagi narsalar vodiyda o'tayotgani ikki vodiy jamoasi lokatsiya haligi yulduz yulduzga to'g'ri kelib qolgani bunaqasi bo'lmaganda va yangi kubok sohibi ma'lum bo'lishi mumkin yangi chempion ma'lum bo'layotgan mavsumda juda ko'p narsalar ushbu final darajasini oshirib yuboryapti ba'zilar yozyapti misol uchun buxorodagi finallar zo'r bo'lganku ayniqsa lima urib ketgan payti hozir u ko'rilgan o'yin bu ko'rilmagan o'yin bu ko'rilmagan holida ham bilinib turibdi uchrashuv hushtak chalinganda boshlanmaydida boshlanibb bir soat bir soat oldin stadionga kirib kelgan paytda uh, nima bo'lishini taxminan bilsa bo'ladida o'sha paytda ya'ni hozirgi tasavvurlarimizdanda yuqori bo'lish ehtimoli ko'proq man shunaqa deb kutyapman va ana uh, shu muxlislar bosimi qanchalik jamoalarga ta'sir o'tkazadi shu hal qiladi manimcha bu yerda hozir taktika yana uh, ishlangan rejalar bo'ladiku murabbiylarni u boshida bir o'n daqiqa umuman ishlamay turadi deb o'ylayman o'sha <shuk £6> so o'n daqiqada kimdir gol urib oladigan bo'lsa endi o'yinni davomi shunga qarab ketadi manimcha bilmadim bitta narsa juda ham qiziq hozirgi finalga jamoalar deyarli bir xil ahvolda kelyapti superligadan voz kechgan holatda kelyapti jismoniy holatini yaxshilab asosiy futbolchilarni ko'rib sergey lushan super ligadagi so'nggi o'yinini kubok final oldida bir narsa aytdi biz bugun maydonga barcha yetaklarni tushirib finalda kim o'ynashga tayyorligini ko'rib oldik dedi ochiqchasiga o'shaning uchun ruhiy holat ham o'z o'rnida albatta lekin finalda tajriba i plyus katta ehtimol sovuqqonroq xotirjamroq bo'lgan jamoaga omad kulib boqsa kerak man o'ylamayman qaysi dardi kuchli deb aytadiyu finallarda o'ynalmaydi final yutiladi deb uni yutish kerak bo'ladi ikkala imkoniyat jamoada ham yaxshi imkoniyat finaldan finalda real yo'qu to'g'ri bu safar yo'q lekin andijon adashmasam siz shahlaysiz o'yinni finalni siz shahlagan o'yinlarda real bo'lib ketganini ko'p ko'rganmiz va navbahor bilan ham bo'lgan bo'lganendi navbahor nemarlar bilan o'ynab kelgan edida unda charchagan edi besaka siz o'zingizni bersangiz endi haqiqatdan ham bu zo'r finalga aylanib ketishi ehtimoli juda yuqori buni endi hamma ta'kidlayapti vodiyni ikkita jamoasi vodiyda o'ynashi va hokazo va eng bitta mani shaxsan qiziqtirayotgan jihat bor finaldan oldin finalga bu darajada katta tayyorgarlik bo'lganini bu darajada final haqida ko'p gapirilgani hatto chempionatni ikkita jamoa to'xtatib qo'ygani hali ko'rmaganman birorta mavsum finalgacha birorta jamoa ichki chempionatni to'xtatib qo'yganini bilmaganman xai qo'ydi yo'q endi baribir o'yinni ham to'xtatib qo'ygan bu baribir ko'rinib turibdi hamma aytyapti shunga yarasha final bo'lishini kutyapman e shunga yarasha final bo'lsin chunki bu o'yinni chiptalari ham qimmat sotib bo'lindi ikki kun uch kun oldin e'tibor juda katta me mehmonlar mayli o'z yo'liga lekin judayam dahshat bo'lgan har tomonlama mos bo'lgan o'yinni shunchaki haligi taktikalar bilan haligi murabbiy ikkita tomonni ham ikkalasi ham shu taktikaga bosh qotirib o'tkazib yubormasligini so'rab qolardim e zo'r bo'lsa yana bitta katta faktor bor bu uh, yerda o'sha viloyatlardagi uh, viloyat hokimi ya'ni futbolni sevuvchi viloyat hokimini jamoaga uh, berayotgan mehrini mm -hmm. yangi darajaga olib chiqish imkoniyati bor ya'ni qaysi ma'noda andijon haqiqatdan ham mashinalar qo'ygan final uchun va yana qo'shimcha pul qo'ygan va bizda podkastda andijon fan klubi rahbari nodirbek aka bo'ldilaryu biz karta qo'yib har bir futbolchiga muxlislardan ham g'alaba puli yig'ib berishga tayyormiz dedi kerak bo'lsa o'ttiz qirq milliondan bo'lsa ham yana aytmoqchi bo'lganim namangan tomonda ham juda katta narsa o'rtaga tikib yuborilgan ya'ni o'sha hozirgi navbahor jamoasini eng asosiy futbolchilarini jamoada qolish qolmasligi mana shu o'yinni ustida turibdi chunki agar g'alaba qozonsa eslatib o'taman kelasi mavsumda mana shu finalda g'olib bo'lgan jamoa osiyo chempionlar ligasi ikki musobaqasida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritadi to'g'ridan to'g'ri va agar navbahor xalqaro maydonga chiqmasa agar navbahor kubokda yengilsa bu o'z o'zidan lushan bilan kelasi mavsumda yoshartirilgan ambitsiyalari kichraytirilgan jamoaga aylanib qolishi mumkin man ishonmayman ehtimoli endi aytilyapti bu har yil dekabrda yoshartirilgan tarkib deyiladi bu navbahor futbolchilariga ham aytilgan bu gap agar kubok boy beriladigan bo'lsa kelasi mavsum umuman boshqacha bo'ladi hammasi deb endi andijonda ham o'shaning uchun bu yerda aytganlaridek nafaqat maydonda balki tribunalarda jang futbol rahbarlari o'rtasidagi o'zaro bir raqobat maydondagi jang vau bu haqiqatdan ham so'nggi yillardagi eng uzoq kutilayotgan o'yin bo'lyapti man eshitishimga qaraganda endi voqealar rivoji bu darajada bo'lib ketmasdan oldin ancha oldinroq eshitganman namangan viloyati hokimi jamoa chempion bo'lmaguncha tinchimasligini bilganman ya'ni to'xtamasligini masalan bu ali bo'lishi mumkin ham biroz o'zgartirdi u ham yosartiralekin uning uchun andijon yutish kerak bo'ladiyu endi tinchimaguncha deyilganiga o'xshaydida a yo bu balki to'g'ri o'xshatishdir aytmoqchimanki bu narsa bilan to'xtab qolishini kutish juda qiyin masalan mabodo ehtimoliy mag'lubiyat bo'lsa ham meni uh, bitta narsa uh, e'tiborimni tortdi uh, kubok finaliga tayyorgarlik uh, u jamoani atrofidagi gap so'zlar uh, navbahor tomonidan qanaqadir skunat e'tibor berayotgan bo'lsanglar muxlislar tomonidan ham qaytangi andijon tomonida ultras instagram facebook telegram to'lib ketyapti uh, bu narsa qaysidir tomonini zarariga yoki foydasiga ishlashi mumkinmi ortiqcha hayq o'sha şey bosimda uh, endi andijonniki ke... Uh, bu masalada peshqadam bo'lishi aniq edi hmm. o'sha paralimpiadadan boshlandi paralimpiadada yurgan paytlari o'sha nodirbeklar hammasi bu yoqqa buyurtmalar berib yotishadi o'yinni o'ylashayotganida ko'proq va boya aytildiku oliy oliy ligadagi superligadagi o'yinda kuboktaribi kubok tarkibi o'ylangani haqida gapildiyu xuddi shunga o'xshab turib ular paralimpiadada bir xil narsalarni o'sha kubokdagi narsalarni qilib olishdida manimcha chunki juda pishishdi juda katta uh, sahnaga chiqishdi u yerda haqiqatdan ham nima bo'lganini hamma ko'rdiku va o'sha bagaj bilan kelyaptida ya'ni o'rtada aynan andijon fan klubini borgani ham asosiy yigitlari bor diku baribir o'sha a yigitlari haligi janglarda ham qadimdi janglarda ham birinchi ketadigan birinchi safda safda borishadiyu o'shalarni hal qilishadiyu ularni yutug'i keyingilarga motivatsiya berishi mumkin juda kuchli haqiqatdan ham juda kuchli va ijtimoiy i̇şte tarmoqlarda ham ularni aktivligi odatiy bo'lib qolgan navbahorni sukunatini man e, tabiiy qabul qilaman navbahor misol uchun e, muxlislik trendini aslida o'zbekistonda birinchi bo'lib turib yuzaga chiqargan bo'lsa ham chunki baribir muxlis deganda biz navahor muxlislarini bilardik oldindan ular majbur qilishgan to'g'ri mana bunaqa hozirgi zamonaviy ultra darajasiga olib chiqishmagandir lekin son jihatdan stadionni to'ldirib o'tirishib mirzalo qosimov ham boshqalar ham intervyu berishardiku braziliya kelsa ham qiynaladi bu yerda degan ma'noda shuning uchun ularni uslubi o'zi juda man ularga yarashmaydi ham deb o'ylayman hozir ular xuddi shu narsani qiladigan bo'lishsa xuddi andijonga taqlidham bo'ladi nazdimdada va taqlid bu yutqaziq hozir mana shu o'yindan oldin misol uchun farg'ona bilan o'yinda eslasanglar shunaqa bo'ldi birinchi bo'lib turib farg'onalik muxlislar shonli neftchi qaytdi degan qo'shiq aytishdi lekin u ikkinchi edida baribir mundoq qarab turib hamma andijonliklar andijonliklar keldi degan qo'shiq hamma trend chiqib ketgandan keyin qanaqa qilishdan qat'iy nazar u taqlid bo'lardi boshqa narsa bo'lmasdi mayli shunisi ham yaxshi lekin finalda to'g'risi taqlid yo'lidan emas balki boshqa yo'ldan borgani ham ma'qul deyman ya'ni nabahorni ham hozirgi jimligini sukutini tabiiy qabul qilaman ya'ni ular bir narsani kutib bir narsa qilamiz deb kutib o'tirgan joyi yo'q qanaqadir bomba tayyorlayotgan bo'lishi mumkin chunki odatda navbahorda aksi bo'lardida masalan finallarga chiqishdami yoki muhim o'yinlardami muxlislarni hayqirig'i muxlislarni yo narigi tomon narigi tomonda andijon turibdida bilib turibdi baribir mediada hozir hozirdan tortishadigan bo'lsa o'zi umuman mana shu final bilan oldingi bosqich o'rtasidagi vaqt ham katta bo'lib ketdiyu muddat shuni hmm. ham o'zi xalaqit beradida misol uchun psjni oltiyu bir yutgan barselona o'shanda hmm. uch haftalik e, muddat ta'sir qilgan deyishadi shu paytgachada ko'payib ketgan gap so'zda oxiri draksterlar chiqib turib beshu bir yutqizsak ham chiqamizda de baribir degan bu narsa futbolchilarni ongi singib boravergan masalan bir haftadan keyin bo'lganda oltiyu bir qila olmasdi deb o'layman o'shandada o'ziga kelib olish uchun vaqt bo'lgan bu o'ziga bo'lgan ishonchni uyg'otavergan uyg'otavergan ha yutamiz deb turib suares intervyu bergan neymar hamma gapiravergan bu tomon bo'lsa Uh, rostdan yutib qo'ysa ya degan ikkinchi haftada de sal o'zgargan uchinchi haftada qo'rqish boshlanganda ko'payib ketgani sabab bo'lgan deyishadida ya'ni hozirgi andijonni bosimi ham baribir nimagadir ta'sir qilishi mumkin lekin andijonni bosimi ko'p ehtimol navbahordan ko'ra birinchi navbatda andijonga ko'p ta'sir o'tkazganini ko'rdik yomon ma'noda mana milliy chempionatda ham boshida birdan birinchi o'ringa chiqib ketdi ikkinchi o'rinlarda yurdiyu shunda uh, o'sha bosim keyin paydo bo'ldi oldin ularga yordamchi qo'shimcha kuch edi fan klub keyin esa mas'uliyat bo'lib qoldida man enfieldga borganda shu narsani sezdimda buni videolarda ham aytdim yonimdagi sherigim liverpulni uncha yaxshi ko'rmaydigan sherigim aytdiki enfield enfield deysiz mana ahvolni ko'ring dedi de. end enfild aniqu hamma biladiku u klub nima qilib tashlaganini kontakt muloqot dunyoda yo bir yo ikkinchi o'rinda bo'lishi mumkinda barussia bilan ikkalasi bo'lishi mumkin shunda aytdimki raqib vest hem dedim ikkinchi ki tarkib o'ynayapti bu muxlislar hozir bayram qilishyapti dedim ya'ni bularga ehtiyoj yo'qligini bilib turishibdi dedim kelsin barsa kelsin siti kelsin arsenal kelsin yoki ko'rganmiz o'sha arsenal bilan o'yinda nima bo'lganini birgina o'sha murabbiylar o'rtasidagi janjal bo'lib ketgandan keyin shunaqa tanaffusga chiqqan va klub oynani ochib qo'ygan mana eshityapsizlar o'sha tanaffusda juda ko'p stadionlarda bir besh foiz o'n foiz hech bo'lmasa chiqib ketadi chiqib sigaret chekib keladi boshqa narsa qilib keladida o'shanda emfild chiqmagan hech kim chiqmaganda va o'sha bosimni hisobiga shundaq chiqib besh nol yutib tashlaganmandash shuning uchun andijon fan klubini yaxshi ma'nodagi ta'siri ham bor klubga lekin bosim tushgan paytda bardal jamoa darajasini bilamizu saviyasini bilamiz futbolchilarni imkoniyatini ha imkoniyatini bilamiz u xohlasa ham olmasa ham hozir to'g'ri aytyapti misol uchun finalda favorit bo'lmaydi deymiz lekin baribir bunday qarab turib tarkiblarni ko'rib chiqamiz yalang'och tarkiblarni o'zi qoladigan bo'lsa futbolchilarni o'zini imkoniyati qoladigan bo'lsa navbahor kuchli buni bilib turibmiz chunki tarkib haqiqatdan ham farqli u yaqin ham emas deb o'ylaymanda de, hatto chunki bosim tushgan paytda navbahor futbolchilari o'zlarini qanday tutishadi ko'rganmiz ko'rib kelyapmiz andijon futbolchilariga bir marta bosim tushib qolgandi man yaqinda turnir jadvaliga qaradimda andijonni keyin hisobladim ligadan tushib ketmasmikan dedim shu qadar pastga tushib ketib qolibdi haligiko' ko'rmay kur, yurganiga odam yaqinda chempionlik haqida gap de? bo'ldida endi chempionlik haqida gap bo'lganda bu shoshib qolindi miol uchun nasafda mio har doim chempionlik ambitsiyasi bor jamoada chempion bo'lmaganligi uchun necha yillar davomida birinchi o'rinda borayotgan qanaqa bosim tushdiyu mana endi hozir deyarli asosiy raqobatchilari chiqib ketgandan keyin qolgandan keyingina o'zini erkin his qilyapti haligi lester chempion bo'lgan yili harsan bilan totenham raqobatchi bo'lib qolganku hamma ketib qolgan hozir o'shanaqaroq mavsum bo'lib turibdida paxtakor hamda navbahor chempionlik uchun bittasi doimgi zerikkanda chempion bo'ladigan jamoa bittasi bo'lsa har doim tarkibini kuchaytirayotgan chempionlik ambitsiyalarini borgan sari hmm. haligi tosh qo'yib borayotgandek tuyulayotgan shuning uchun andijonga uh, bosim ko'proq tushsa kerak deb o'ylayapman ya'ni andijon fan klubini o'zini bosimi ko'proq tushsa kerak deb o'ylayman и plyus agar tayyorgarlik masalasida ketsa andijon jamoasiga rahbariyatni o'sha uh, g'alaba uchun taklif qilgan bonus pulidan navbahorniki bir necha marotaba katta ya'ni namangan viloyati hokimi ushbu musobaqada g'alaba uchun bir necha baravar yaxshiroq uh, ya'ni bularga de moshina deyilganimi bularga nima deyildin tankami endi bilmadim kamaz deganmi uh, har holda uh, katta pul mukofoti qo'yilgan и e plyus u uh, yerdagi navbahor futbolchilarini deyarli yetmish besh foizini kontraktida bor ekan o'zbekiston kubogidagi g'alaba uchun qo'shimcha ko'tarma bonus puli bunga yana homiylar tomonidan qo'shiladigan pul bor hokimni puli bor yana bir oyga cho'zib tursa bo'lar ekan ko'taraverishar ekan yo'q kontraktda belgilangan ekan super liga uchun bunga uhun bu ham katta summalar haqida gap ketyapti va tayyorgarlik masalasida to'g'ri hayp tomonidan nobaho biroz jimroqdek ko'rinayotgan bo'lishi mumkin lekin o'yinga g'alaba uchun kubok uchun futbolchilarga beriladigan sovg'a nima deydi shuni призовой deydiyu mukofot pulai mukofo bu masalada navbahor ancha jiddiy taklif kiritgan futbolchilariga yana bitta qiziqtiradigan savolim ko'pchilikni qiziqtiradi to'g'riroq qilib aytganda finalda qaysi jamoa g'alaba qozonadi mana shu savoldan keyin tugatsak ham bo'ladi podkast javobdan keyin yo'q yo'q javobdan keyin yana savollar paydo bo'ladi man endi boshqa joylarda ham oltmishga qirq deb qo'ydimda o'glboa bitta gapiradi klassika avbahor imkoniyati yaxshiroq va gap bu yerda tarkibda tarkibni ham qo'shyapman buni a b v deb punktga ajratadigan bo'lsak muxlislarni bosimida ham andijon futbolchilariga tushadida anchagina navbahor o'zi umrbod muxlislar ichida o'ynab kelgan futbolchilar har doim bosim bo'lgan va um, juda tajribali o'yinchilar ya'ni final ko'rgan yigitlar um, boshqa jamoalar tarkibida chempion bo'lgan yigitlar shuning uchun bular o'zini yo'qotib qo'ymaydi deb o'ylayapman lekin dastlabki o'n daqiqada nima bo'lsa bo'ladi shu o'n daqiqani ssenariysini ham bilmayapmanda hozir jo'natishmadi agar nol nol bo'lsa o'sha o'n daqiqa bu buyog'iga navbahor baribir oladi andijon ikkinchi raqamda o'ynaydi deb o'ylayman o'zini standart darajada o'yinni ssenariysi ma'lummi jamoalardan kelib chiqib faqat navbahor o'zi misol uchun istalgan o'yinni ko'rayotgan bo'lsak ayniqsa lushan davrida butunlay oldinga chiqib o'ynayaptida <laughs> hatto o'sha oxiridagi yeah. himoyachi uh, ofside liniyasi deymizu offsid liniyasi uh, babayanni offsad liniyasidan ancha yuqoriga ko'tarilganda mm. shuning uchun gol ham o'tkazib yuboryapti o'sha o'n daqiqa qarshi hujum andijonni qarshi hujumi unaqa juda xavfli ko'rinmaydi manga andijon haqiqatdan ham bir marta raqib tomonga borsa standart vaziyat bo'lsa burchak zarbalar bo'lsa xavfhaqatan ham shu imkoniyatni ushlab ketamiz deb uh, o'sha real rejimini yoqishi mumkin o'sha har bitta vaziyati oltinga teng bo'laveradi deb o'ylayman andijonniki navbahorniki lekin vaziyatlari ko'proq bo'lsa kerak raqib darvozasi oldida oltmishga qirq yo'q yo' yo'q o'tgan safar man tovba qilganman unaqa deyishga buyerda yo yo'q qirg'iziston yo'q yo undan ham xavflisi borda qirg'izistongaku man hali necha uch to'rt yilda boramanmi yo'qmi yo'q qirg'izistonga ham o'sha yerdan o'tish kerak Uh, manimcha andijonda biroz imkoniyat yaxshiroq deb o'ylayman uh, bu musobaqada g'alaba qozonish uchun endi man o'zimni faktorlarimni keltirib o'tib ketayn uh, andijon jamoa mana bitta kichkina aytdilarku bosim masalasida kecha uh, nodir aka bilan muzaffar aka mehmon bo'lganda savol berdimda mag'lubiyatni orqasida nima ko'ryapsizlar deb uh, muzaffar aka navbahor uh, fan klubi raisi uh, ochiq aytdi agar futbolchilar yutqizsa hamma zada bo'lib turibdi o'zi jamoadan kelmasin farg'onaga namangandan Ke kelib o'tirmasin ochiqchasiga aytdi bu bitta muzaffar akani gapi emas bu butun namangan futbol muxlislarini gapi bu o'n yillik orzumi o'n beshlik or bar baribir ko'proq <coupra> prinsipiallikdan kalbaqii ada emotsiya bor <coups> bu <coups> yoq'da hamma narsa borda endi navbahor muxlislari juda ko'p chidashdi o'zi mana bu mavsum o'tgan mavsum e, bir marta finalni yutqizdi bir marta kumush medal oldi bir achko yetmay qoldi umuman olgandi andijon nodir akadan so'raganda endi balki bu xarakter bilan bog'liqdir bilmadim lekin baribir ambitsiyalar bir xilda jamoasi bilan muxlisiki endi yutishni xohlaymiz lekin agar jang berib o'ynaydigan bo'lsa hech kim xafa bo'lmaydi ded yutqisa ham endi bu yerda qabul qilish masalasida hamda masalan andijon futbolchilarini hamma bilib turibdi bu endi ko'pi yosh futbolchilar juda ko'pi mahalliy futbolchilar maosh masalasida ham nom masalasida ham status masalasida <coughs> <coughs> ham terma jamoaga jalb etilish masalasida ham ha hamma masalada orqada andijon buni bilib turibdi <coughs> lekin mana shuni o'zi ham baribir biroz man o'ylayman men endi futbolchilarni gapidan kelib chiqib ko'pincha vaziyatga baho berishga harakat qilamanda aziz haydarov aytandide <coughs> <coughs> qo'rqish xato qilishdan qo'rqqan futbolchi albatta o'sha o'yinda xato qiladi andijonda qo'rquv kamroq bo'lsa kerak deb o'ylayapman finalda chunki navbahor uchun tog'lar qulab ketishi mumkin bu finaldagi mag'lubiyat bu umuman boshqa tomonga burib yuborishi mumkin balki siz aytgandey lekin viloyat rahbari davom ettirar jamoani yana top jamoaga aylantirishni balki bu navbahorni bu statusdagi so'nggi o'yini bo'lar bilmadim lekin namangan uchun bu final kattaroq va masalan agar tushunardim paxtakor yoki nasaf chiqqanida navbahor muxlislarim to'g'ri qabul qilishi mumkin edi mag'lubiyatni lekin andijon chiqqani va o'sha uchu nol uchu noldan keyin kubok finali va yana farg'onada bo'lishi manimcha yo'qotadigan narsa navbahorda ko'proq bu aniq o'sha shu faktor manimcha ko'proq namanganlik muxlislarga muxlislar va umuman hozirgi holat bo'yicha navbahorga bosim yuklashi mumkin ko'proq и plyus yangi murabbiy sergey lushan qo'l ostida baribir lushanni filosofiyasi masalasida juda ko'plab katta futbolchilarda muammo bo'lyapti tushunish tushunmaslik masalasida и andijon aynan shu final uchun andijon futbolchilarini o'zi shu ketma ket mag'lubiyatlardan keyin orada bir iste'foga chiqarmoqchi bo'lishdi man insayt aytib o'tib ketaman hamikovni va o'shanda futbolchilar va klub anaqasi rahbariyati qo'shilishib iltimos qilib olib qoldi murabbiyni bu baribir boshqa boshqa darajada murabbiy va futbolchilar o'rtasidagi kontakt masalasida ham albatta kuchlisi g'alaba qozonish agar lekin imkoniyatlar foizda aytadigan bo'lsa ellik birga qirq to'qqiz andijon foydasiga va men penaltiya seyasiga g'alabani kutyapman yo'q yeah, buni ayta aytolmaysiz mm nimaga -hmm. bu patentlangan u mayli bir safar berib turasiz aka bittaayt mandan o'zingizni versangiz man hozirgi navbahorni ko'proq ikki yil oldingi deylik nasafga o'xshatyapman ya'ni qaysi ma'noda ancha o'zini bosib olgan finallarda ishtirok etib yurib bu final qanaqa o'ynalishini biladigan en ham chiqdi finalda yutqizdi mag'lubiyatni bir o'zida his qildida andijon ikki yil oldingi navbahor ya'ni ura ura bilan hozir yetib kelyaptida katta ura katta atmosfera hayp internet to'lib yotibdida masalan olimpiada farg'ona bu buxoro ha shunaqa shunaqa holat bilan yetib kelyaptiki endi haikov babayan yo'q ozgina ro'da o'xshasiroqd babayan ikkita jamoaga tegishli odam bo'lib qoldi bir zarbada ya'ni aytmoqchimanki bu narsalarni bosimi ko'proq baribir uh, andijonga ta'sir qilsa kerak degan taxminim borda de. sababi o'sha paytda ham biz ko'rdik baribir o'zbek futboli va klublarimizdagi holatlar juda ham o'xshash oh, bo'ladida o'xshash oh, bo'lgandan keyin xulosalarimiz bir xil bo'lib borishi mumkin shuning uchun uh, qisman ellik beshga qirq besh uh, deyish mumkin navbahor foydasiga gap bu yoqda faqat futbolchilari klass emas o'sha Futbo -futbo futbolchilarni o'sha finalda o'ynagani va qanaqa uh, uh, o'yin uh, kerakligi o'sha finalni qaysidir epizodlarida qanaqa harakat qilish kerakligini nisbatan yaxshi bilishgani uchun ham baribir navbahorni imkoniyati biroz yuqoriroq bo'lsa kerak bo'lishi mumkin chunki finaldagi bitta alamli mag'lubiyat ancha pishitadi ha xotirjamlik beradi yana o'sha tarkibdagi asosiy futbolchilar bugungi navbahorni ham asosi e, plyus hamma jamoani o'zini argumenti bor ya'ni g'alaba qozonishga e, turtki bo'ladigan faqat undan keyin qanaqa foydalanishiga bog'liq Uh, o'yin ssenariysi masalasida qanaqa bahs kutyapsizlar ya'ni qanaqa kechadi deb o'ylaysiz o'yinni masalan uh, nah, bahorni no to'liq ustunligi yoki teng kurash yoki zerikarli futbol va nimaga andijon and ikkinchi raqamda o'ynaydi chunki hmm. hmm. oldinga chiqib ketadigan bo'lsa bar -bar, and uh, baribir andijon o'zi bilan teng va o'zidan past jamoalar bilan ba'zan birinchi raqamda o'ynaganda pozitsion hujumlarda juda ko'p muammolar borligini ko'rganmiz bu boshqacharoq o'ynaydigan jamoada lekin u ikkinchi raqamda bo'lsa o'sha timsoh suvga tushgandek o'zini his qiladi o'sha yerga chaqirishni boshlaydi raqibini bu raqibga muammo tug'diradi hozir ham bir biriga juda mos tushgan jamoalar o'rtasidagi o'yinda bittasi hech qanaqasi ikkinchi raqamda o'ynamaydi o'ynashni ham bilmaydi deb o'ylayman babayan paytida babayan rosa qulog'idan bo'ynidan sochidan tortgan bo'lsa ham ikkinchi raqamli jamoa emas edida boshida urib olib ikkinchi raqamni chunki tarkibga jalb etilgan futbolchilar unaqa o'ynamasligi kerak edi butun dunyoda ham shu muammo bo'lyapti ikkinchi raqamda o'ynamasdan yutqizib qo'yganda misol uchun malomatga uchrayapti tenha misol uchun tottenham bilan ikkinchi raqamda o'ynamayman deb turib dabdalashib ketdiku o'sha o'yinda himoyaviy o'ynaganda lekin o, o traffordni muxlislar ko'z o'ngida tottenhamga qarshi ikkinchi raqamda o'ynaymanmi degan oriyat ham qo'ymadida bunga ham ko'nmasdi muxlisda yutqizib qo'ygandan keyin bunga ham qarshilik qildi endi o'yindan keyin bo'laveradi shuning uchun man navbahor boshidan bosim o'tkazadi deb o'ylayman va yaxshi ham hozir navbahor bosh murabbiyi a shu finalda babayan emas deb o'ylayapman chunki agarda baba babayan bo'lganda boshida bosim o'tkazib gol urib olardi ko'p ko'rganmiz dastlabki daqiqalarda navbahor gol urgan o'yinlar ko'p babayan boshchiligida va bu yog'i o'sha ikkinchi raqamda o'ynash yarashmaydi andijon ham birinchi raqamda o'ynashga haris bir g'alati holatga tushishadida lekin gol o'tkazib yuborish ehtimoli ham bor gol o'tkazmasdan haligi finalni zerikarliroq kartinada tugatish ehtimoli bor edi hozir navbahor yaxshi tomoni nimada misol uchun birinchi bo'lib gol urganda ham man himoyaga yotadi deb o'ylamayman yotmadida juda ko'p o'yinlarda ko'rdik va gol ham o'tkazib yuborishi mumkin lekin bizga kim gol o'tkazishi kim gol urishi bu muhim emasku bizga hozir intriga haligi atrofdan bo'layotgan darajadagi hayb darajasidagi hech bo'lmasa o'yinni ko'rmasak hayb bo'ladida f bo'ladi oxiri bmas ko'rmagan odamga hayb bo'ladi bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sportuzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha Cherry, tbc infin bank korzinka bilain uzum Technomart, setanta sports BNB, zamin qurilish Epa, adrenalin Rush, mavere plastics sinkrod cokanhotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sportu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga teng degan. qolaversa sport uz saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizning qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga yigirma foizgacha chegirmalar mavjud Shunga shunen keyin ikkinchi narsa ham bor navbahorni hali torozisiga tashlaydigan narsa navbahorni yo'li misol uchun biz chempionlar ligasidan ko'p bilamiz yengil yo'ldan keladigan jamoalarni finalda boshida narigi tomonga mag'lub bo'lishi aytiladi Masalan, bavariya bilan PSG o'ynaganda esimda bavariya bu tomonda juda qiyin yo'ldan kelgandi barsani yutuvdi chelsini yutuvdi mayli yirik hisoblar bo'lishi mumkin lekin raqiblar jiddiy dedi psh atalantani leysian yutib chiqqan neymar bir odamga o'xshab o'ynagan mavsumi o'shanda yutqazgan real nechi martalab qiyin tomondan bordi va raqiblari yengilroq joydan borib o'tgan yili shunaqa bordi liverpul yengilroq borgan va real uchtami to'rtta kambek qilib turib yutmasa bo'lmaydi degan finalga borganda yomon o'ynab turib ham yutganda yoki manchester siti real yutib chiqqanda inter oden, endı, e, mi, mi, bu italiyaliklar futbol endi yevropanikimi o'zbekistonnikimi bu ruhiy tomondan yaqinligi borda hozir andijon qanaqa yo'ldan keldi kimlarni yutib keldi bunday qaraydigan bo'lsak bu jamoaga e, o'zi finalni o'zi mukofot to'g'risi chunki e, boya to'g'ri aytildi e, nodir ham ochiq gapiradigan bolaku u yoqda o'tirganimizda zo'r gap gapirdi man rahbariyatdan iltimos qilganman finalga chiqsa bo'ldi deganman final manga qiziq emasdi ya'ni finaldagi natija muhim emas unaqa biz finalni yondirib beramiz bu fan klub nuqtai nazaridan yondashyapti va n tabiiyki endi finalga chiqib qo'lgandan keyin hech bo'lmasa jang taklif qilinadi raqibni ko'rib turibdi o'sha tomondan haligi ish ham bo'ladida tottenham bilan liverpul ham shunaqa bo'lgan bilsanglar liverpul yutmasa bo'lmaydigan bo'lgan u yetilgan qiynalgan boshida lekin penalti bo'lib qolgan salah urib turib hmm. bir bu, jama, bir keyin ikkiyu bir bo'ladi kimdir yo'q ikkiyu nol ikki br bo'ladi hali keyin kelgan o'ynamay o'ynamay shu o'yinda o'ynagan raso qilgan final shuning uchun nabbahorni bosib kelgan yo'li ham majbur qiladi ushbu jamoani butunlay boshqacha bir e'tiborda o'ynashga eng qizig'i bu ikki jamoa bir guruhda o'ynagan va o'shanda uchinchi tur yakunlanganda sameam bir gapni aytgan edi matbuot anjumanida Uh, man xotirjam aytishim mumkin mana bu o'lim guruhidan omon chiqqan jamoaga kubokni topshirishinglar mumkin va unda navbahor birinchi o'rin bilan andijon ikknchi o'rin bilanchiqqan elar chinchi to'rtinchi to'am qo'rqinchli o'ynagandi nasaf va samarqand nasa. dinamo dinamo samarqand zo'r va esingizda e, bo'lsa andijon samarqand dinamo o'yinini tugatgan ikkinchi pog'onada turgan payt am kadr ham boru shu yerga qo'yib ketsak bo'lar bo'larekan telefonda qarab turishgan paytda andijon u yerda nasafga gol urganda hammasi tashlab chiqib ketib qoluadiyu oshana sal aa aytgunida uchinchi o'yindan keyin bu guruhni yutgan jamoaga kubokni topshirsanglar bo'ladi deb to'g'ri aytgan ekanlar lekin o'zlari bo'lmadilar qalbi ketmayapti qalbi va tez orada sport saytida sambal babayam bilan intervyu tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi hozir dublyaj qilyapmiz dublyaj filmmi o'zbekchaga o'giryapmiz deganda dublyaj chiroyli eshitiladida biz o'zi u ham qiziq bo'ldi bugun qilishimiz kerak edi fransuzcha ketyapti twiter biz ovoz berish kerak bo'lgan ukamiz to'yga borgan ekan kecha baqirib ovozi bo'g'ilib qolibdi endi shunga qoldirdik bir iki kunga bermoqchi edik baqirib charchagan paytlariga qo'yib yuborsanglar bo'ladi o'sha ovoz murabbiylara artetani ovozi bo'lib qoladiku taktikani tushuntirib tushuntirib baqirib ovozi bog'lib qoladi bilasanmi artean ko'p video chiqqanku kiyinish xonasida yoniga borib gapiradi eshitilmagandankeyin ovoz ho'p sizni versiyangiz meni versiyam o'yinni dastlabki daqiqalaridan ikkita jamoa ham baribir otilsa kerak faqat bu uzoqqa cho'zilmaydi andijon uchun ham 'tiz yettinchi yil yo'q qo'rqib ketdim bundoq qarab yo'qoldin faqat oldinga borsa kerak yo'q aytmoqchimanki faqat oldindan o'z omadini qidirib ko'rsa kerak buni sababi bor ikkala jamoa ham baribir bir biridan xavfni kutaditqatag'on deb ham 'sh endi bitta o'rinli savol bo'ladi bu joyi ketadimi boyagilar o'rinsizmihammasi osiz ekanda o'yinni dastlabki daqiqalardan ham ikkala jamoa ham oldinga o'tib o'z omadini sinab ko'rsa kerak faqat bu uzoqqa cho'zilmasligi ehtimol yuqori sababi bunga jismoniy tomondan aslini olganda ikki jamoani ham imkoniyati yetarli bo'lishi mumkin lekin baribir daraja mana bu holatda yaqqol ko'zga tashlanib qolishi mumkinda ya'ni ana har xil epizodlarda qanday o'ynab ketish andijonda unaqa emas andijonda biroz baribir kuchni tejab tejab bitta gol urib oladigan bo'lsa keyin faqat qarshi hujumdan izlaydi navbahorda aksincha faqat e, bitta gol urmasdan avvalgirai xuddi xayrl aka aytganlaridek bitta gol urib to'xtab qoladigan bo'lsa jazolanishini biladi va shundan xulosa chiqargan holda menimcha o'yinda katta qismini faqatgina hujumkorlikda o'tkazsa kerak mana shu temp baribir saqlanib qoladi bu baribir endi hammani taxmin qilayotgan nimasi aksincha boya aytdimku uzoqqa cho'zilmasligi mumkin bu oldingi o'tishlar bu ko'proq andijonga to'g'ri keladi agar andijon bitta uzoq o'tganda qarshi hujum bilan jazolaydigan bo'lsa o'yinga qaytib olamiz deb yana gollar o'tkazib yuborishi mumkin shuning uchun andijon paxtakor bilan bo'lgan ekan ha xuddi shu narsadan xavotir bo'lib ko'proq maydonga chiqadi va finalni bosimi ancha qiynab qo'yish ehtimoli bor bu yerda umuman o'yinni hammani ssenariystdan chiqarib yuborishi mumkin bo'lgan lekin hech kim e'tibor qaratmayotgan bitta omil bor bu maydonni holati farg'onadagi istiqlol stadioni chimini holati havas qiladigan darajada emas oxirgi o'yinda juda ko'p mutaxassislar aytdi maydonni ahvoli juda judayam yomon bo'lib qolpdi deb hozir harakat qilishyapti o'nglashga va unda andijon imkoniyati yaxshi bo'lib qoldi ha bu bu faktor o'yinda jismoniy kurashlarni ko'p bo'lishi to'qnashuvlarni ko'p bo'lishiga olib keladi bu o'z o'zidan ikkinchi qavatga ham ko'chirib yuborish mumkin o'yinni o'zi burgutlar bilan lochinlar o'ynayapti ha o'sha shu tomoni ham bor maydoni holati masalasida top yerga tushmaydi deysizda yo'q endi yerga tushadi yerga tushsa kerak man aynan maydon holati borasida shu maydonga mas'ul bir ikki inson bilan gaplashgandim bu haqida ham hozir tez orada sport chiqsa kerak va ular harakat qilyapmiz yaxshilashga deyapti lekin u maydon navbahor hozir o'ynayotgan chiroyli futbol bormi kombinatsion futbol unga to'sqinlik qilishi mumkin ya'ni andijon plyusiga ishlab ketib qolishi mumkin maydonni holati bu tomoni ham bor mana bu faktor ham bor masalan o'zbekiston milliy terma jamoasi uh, o'sha beshu nolga uchishi kerak bo'lgan o'yin bor ediu toshkentda o'xshamay qolgan o'shanda ham uh, bir futbolchi aytdiki maydonni holati ham bizga o'yin bermadi dedi ya'ni u maydonni holati bilan ham o'ynadik dedi hatto qirg'izistondagi maydon yaxshiroq ekan ham dedi bu yoqdagi maydondan ko'ra shu faktor ham bor masalan boshida chiroyli ko'rinaveradi lekin yigirma o'ttizinchi daqiqaga borgandan keyin bizda hozir maydonlarimizni eng sifati buziladigan davri boshlanyapti ya'ni iqlim jihatdan eng yomonlashadigan Uh, yakka kurashlar ko'p bo'ladigan bo'lsa bu anaqa bo'lib ketishi ham mumkin to'liq nima deydi ikkinchi qavatdagi jang yakka kurashlarga aylanib ketishi mumkin boshkovich bir zo'r gapi bor edida andijon bilan k uh, yakka kurashni yutmasangiz bunaqa maydonda o'ynab bo'lmaydi degan uh, qaysidir bir o'yinida aytgandi andijon bilan yaxshi maydon bo'lmasa yaka kurashni yutmasdan yutib um, bo'lmaydi degan yutganamd de, shunaqabirorini hmm. yut ha, ha ha o'sha u boshqachasiga o'ynab bo'lmaydi andijon bilan biz o'zimizni hamma rejamizga tipirib qo'ygan holda bor kuchimizni shu ikkinchi qavatdag kurashga man o'zim tanaffusda ham aytdim yigitlarga o'yinni yutqazsak ham jangni yutqazmaslik kerak yutqazish kerak emas degan ma'noda endi shu faktor ham bor agar balki maydonni holatini yaxshilashga ulgurishsa tabiiy qismini ko'paytirgan holda unda bu haqiqatdan nambahorni uh, rejasi asosida ketishi mumkin agar maidon, genbose, lekin uh, maydon bu tomonga o'ynaydigan bo'lsa bu andijonga uh, plus bo'ladi lekin maydon bu bahonao'laroq xizmat iemas kerak siz un ta'sir qiladi demoqchiman bitta narsa bu o'yin vodiyda ikkita jamoa uchun ham yaqin uh, bu yerda maydonni holatini har kuni nazorat qilinayotgan bo'lishi ehtimoli yuqori farg'ona tomondan ham va andijon va navbahor klubi vakillari tomonidan masalan odamlar borib maydon qanaqa holatda bo'lyapiuatib ketayotgan bo'lsa ndio kelib turibsariq havoda o'ynaymiz yo'q aytmoqchimanki samuel babayan davrida mana shunaqa uh, epizodlarga juda qattiq qaraladida ya'ni u o'zini chimini <laughs> o'rdirmay yordamchi murabbiylarni o'sha muhim o'yinlarga Uh, agar safarda bo'ladigan bo'lsa yuborib qanaqa holatda nima sharoitda uh, nimalarga biz tayyor turishimiz kerak degan ma'noda de. ya'ni bu murabbiylar ham futbolimizga kecha kirib kelmagan masalan lushan ham bunyodkorni uh, bunyodkorni uh, uh, qabul qilib olgan yillar esinglarda bo'lsa maydonni holati bundan battar bo'lgan hozir istiqlol uh, stadionini holati endi oldinroq chiqdiku bu haligi maydon yomon holatga kelib boryapti final nima bo'ladi degan endi shunga yarasha choralar qo'llanilayotgan va umid qilamanki mana shu finalgacha bu ancha yaxshi mana shu butun respublikadagi maydonlar masalasi bo'yicha bitta mutaxassis ishlaydi va bitta uslubdan foydalanadi hamma maydonda ya'ni parvarishlash masalasi zo'r pul unda endi monopoliya deyolmayman deyarli bitta mutaxassisni qo'l ostidan o'tadi barcha stadion va o'shaning uchun ham bilsangiz hammasi bir barakaga bir paytga kelganda shu ahvolga kelib qoldi birdaniga e'tiboring mavsum boshida qanaqa edi ideal edi paxtakor ketdi navbahor ketdi maydon yomon bo'lib ketdi demoqchiman andijonniki yomon bo'lib ketdi bu faqat iqlim bilan bog'liq emasda yo endi hozir masalan o'n to'rtta jamoa bo'lsa o'nta jamoani maydoni yaxshi bo'ladi to'rttasini bitta qaysidir stadionga yana qo'yiladi u maydon hali tiklanmasdan turib yomon bo'ladi u yomon bo'lgandan keyin narigisiniki sal yangi maydoni bo'ldi topshirildi desa narigi haligi to'rttasi beshta bo'lib turib bunga o'tadi yana yomon u shunaqa man o'sha ma -ma. akani suhbatga chaqirmoqchi edim kelmadilar istashni lekin o'sha bitta aytgan gaplari borda maydonni ushlab turish juda judayam katta pul turadi pulini to'lashsa istalgan ob havoga biz tayyor qilib beramiz maydonni deyiz dedi o'shai uchun yaxshi pul toparana deb mana hozir internet juda uh, ham rivojlangan hamma muxlislarni klublarni telegram kanallarini -bar. kuzatadi baribir albatta ko'zinglar tushadi mayli kuzatmasanglar ham qaysi uh, jamoani muxlislarida xavotir bor ko'proq deylik fan klubini kanallarni kuzatamanman endi sharqga kerak bo'ladi baribir o'sha payta ham yaxshi juda foydasi tegadi chunki yaqindan turib yozadi e jamoani o'zini media xizmatiniki tushunadi u rasmiy bo'ladi ko'proq paxtakoradan boshqa qoyanlar ancha rasmiy yozadi e paxtakor sal kreativroq yondashadi yoki nimalarnidir qistirib ketishi mumkin oldindan bir murabbiyni ketishini e'lon qilib yorish mumkin boshqalarda bu narsa yo'q vakolati kichikroq bo'lsa kerak man sezmadim hali bunga muxlislarni ichiga kirishi kerak ya'ni muxlislarni gruppalari borku guruhlari o'sha şey joyda sal ko'prog'ini o'qib turib qanaqadir xavotir ko'rsa bo'ladi lekin boyagi gaplardan kelib chiqadigan bo'lsak navbahor muxlislarida yutqizib qo'yish xavotir bo'lishi mumkin ko'proq chunki andijonda o'sha şey bosim yo'qligi ham borda haqiqatdan ham yaxshi o'ynab beringlar gap yo'q deb turib xuddi uh, nodirga o'xshab turib boshqalar ham xuddi shunaqa fikrlayotgan bo'lsa ajablanaman lekin navbahorda rostdan yutqiziq ortida juda katta voqealar kutib turibdi bu muxlislarga ta'sir qiladi tabiiyki bu baribir o'sha kuni fan klub rahbari kelib turib o'zini gapini gapirmaganda нu atrofidagi umuman andijon muxlislarini fikri bu man o'sha buxoroda bo'lgan finalni sharhlaganman sharqga ketayotgan paytim biz endi samolyotda borganmiz bilet olib juda ko'pchilik namanganlik muxlislar ko'pchilikda endi soni ko'p yo'lga <laughs> chiqishganda buxoro <laughs> qayerdayu namangan qayerda yo'lga chiqishgan man bir ikkitasini tanirdim tugagandan keyin shunaqa telefon qildim yaxshimisizlar tinchmi qaytyapsizlarmi degan ma'noda so'rab <laughs> biz yotib qolib ertasiga ketishimiz kerak shunaqa bir <laughs> kayfiyat tushib ketgan bo'ldi bizda endi futbol yo'q mana shu birdaniga shunaqa holatga tushish bordi lekin katta kutilmadi kutilma katta lekin nasaf bilan o'ynadida nasafni zo'r paytlari nasafni legineri ham foyda beradigan paytlari misol uchun uslubi sal boshqacharoq ediyu hozir nasaf o'zgardinchi shu tomondan u nasafku dedim hozir vaziyati rostdan ham boshqacharoq nasafku deb bo'lmaydi paxtakorku deb bo'lmaydi andijonga yutqizig'i ikki baravar og'riq keltiradida ya'ni boya aytgandak buni dasaffi paxtakordan qabul qilingan mag'lubiyat o'rnida qabul qilib bo'lmaydi u <coughs> hech <Yeah>. qanaqasi keyin shu paytgacha navbahor <laughs> muxlislari navbahor jamoasi o'zi umuman vodiy derbisi deganda ikkitaga bo'lganda katta vodiy derbisi bo'lgan bu neftchi bilan bo'lib kelgan yillar davomida chempion jamoa bilan bo'lgan bular baribir o'zlarini boshqa daraja ekanliklarini bilishgan misol uchun londonda ham derbilar har xilu chelsi bilan arsenalniki katta baribir arsenal tottenhem shimoliy london deb o'zlari katta ishirgan bo'lishi mumkin dunyo uchun chelsi arsenal bor katta jamoalar hisoblanadida vest hem ham o'zini derbida ishtirok etayapman deb o'ylaydi narigi jamoalar unaqa derbi demaydida undan xabari yo'q vest ishtirok etayotganidan baribir navbahor ham nefchi ham andijon bilan bo'ladigan o'yinlarga qanaqa qaragan andijon chalishi mumkin jamoa bo'lgan har doim andijon man ko'p muxlislar bilan o'tirib qolgan paytim ham farg'onaliklar misol uchun qaysidir chempionlik haqida maqtanishsa o'sha yilar esinglarda bormi biz navbahor yutib berganmiz deydi ishi shu bo'lganda hozir butunlay rollar o'zgarib qoldi birinchi marta ana shu bularni nazdida kichik deyilgan jamoa yutib ketsa butunlay misol uchun bo'lib ham bitta o'q bilan ikkita quyonni urib ketadida o'sha ikkita katta jamoa bittasi neftchi bo'lsa farg'onada bo'lyapti neftchini maydonida bittasi navbahor urib turibdi ikkalasini urib ketadia kubokni navbahor <laughs> ustidan g'alaba qozonib farg'onadan uyga olib keladi a ya'ni sizlarmi dinglar kattalar o'sha arsenal chelsi sizlarmi deniglar deyda kubok bizda deydi anaqa bombajon bizda deydi kinoda o'g'illar olib kelib olgandami sizni fikringiz nodirbek akam bitta narsani aytdiki novbahor muxlislari andijondan xursand bo'lsa bo'ladi o'sha oxirgi to'qson oltinchi yilga chempion bo'lgan mavsumida biz neftini yutib berganmiz har doim shunaqa gaplar bor решающий o'yinda biz yutib berganmiz to'g'ri o'shanda namangandan ham pul olib kelishgan farg'onadan ham har joydan pul olib kelishgan biznikilar shu namanganni pulini olgan holatda shu tomonga qaror <laughs> qabul qilib endi eshitishimcha yana bilmadim deb qo'yadi biz neftchini yutib o'sha oxirgi turlarda to'qnash kelgan o'zi to'qson oltinchi yilgi chempionlikida navbahor yordam berib yuborganmi man teskarisini bir muxlisga aytishganini eshituvdim ichida har xil har xil viloyatdan o'tirgan payt endi bu rivoyatlar endi bu o'tmish deganyo'q lekin bl u bo'lmagan voqea bo'lishi mumkin tepada lekin yutgani fakt bu fakt bu yutib olib qolgan o'zi andijonni mavqei shunaqa bo'lgan andijon futbol klubini mavqei asosan bir jamoa paxtakorni sssrdagi mavqeiga o'xshab ketadi sobiq ittifoqda paxtakor shu spartakki yoki dinamo kelib yutardi o'sha yili nargiz chempion bo'lardi qalay edi o'shanda hmm. manimcha u yoqdan bu yoqdan pul olgan bo'lsa kerak obрa o'zi to'rt besh yildan beri mundoq qarasa andijon navbahorni yo yutadi yo duran hmm. o'ynab keladi paxtakoqo'adi chempionatda ham xuddi shu u o'zi pro ligadan boshqacha chiqdida yo'q prol liga prola ligadan oldin hamda prol ligadan oldin pro ligadan oldin uncha zo'r emas edi yo'q yo, zo'r bo'lmasa ham navbahor bilan boshqacha o'ynardida yo'q o'ynab keladi namangan bo'lishi mumkin lekin uni baribir piki burilish davri ha hato'g'ri bog'liq deb o'ylayman hammasi ko'rsatilib superligadan ko'proq ko'rsatildi futbol tvda esinglarda bo'lsa bu andijon andijon bo'lib ketdida hamma joy o'sha payt birinchi ligada yurib ham hammani e'tiborida bo'ldi o'sha piarda bo'ldi keyin uslubga ega bo'lib qoldi bir g'alati oldin man misol uchun andijonni uslubi bunaqa o'sha xamikov yoki kumikovlar yaqinku uslubi shunaqa deb o'ylamaymanda de. ular har xil futbol o'ynagan bo'lishi mumkin yoki juda ikkinchi raqamda yotib qarshi hujum unda aniq tiniq shunga xos bo'lgan uslubga mos bo'lgan futbolchilar olindida ikki yarim metrlik milich olindi yana boshqasi olindi birinchi topni yechib beradi u ketgandan keyin o'sha rolni boshqalar bajaryapti ya'ni aniq ishlanmalar bor hozir arsenal shunaqa qilyaptiku burchak zarbalarida uzoqroqda turgan futbolchi gol uradi birinchisi yechib berishi mumkin haligi to'pni olib berishi mumkin bu uslub o'laroq asosan andijonda ko'zga tashlanyaptida boyagi gap bekorga emas sudioni bosh murabbiyni bu havoda yutmasak bu o'yinni yutolmaymiz degani to'g'ri va zo'r tomoni ham jamoani laqabi misol uchun burgutlar bo'lgani bu ham sharhda sharhlovchiga ko'p informatsiya beradi ya'ni chiroyli jumla tuzib ketishga yordam beradi boshqaq hozir lochinlar bilan o'ynash yanada ko'proq shuyerda bemalol ishlatsa bo'ladida havo qiroli kim deb bitta gol boshida urib turilsa bo'ldida aytgandim finalda yana bitta hal qilishi mumkin bo'lgan narsa baribir <Barbara>, mani o'ylashim oh bo'yicha katta ehtimol bilan uh, navbahor ham uchta markaziy himoyachi bilan tushishi mumkin bu o'yinga andijon ham katta ehtimol bilan uchta bilan tushishi mumkin bu yerda endi uzoq masofadan yo'llanadigan zarbalar ham katta sahnaga chiqishi mumkin bu ham katta faktor chunki mashg'ulotlar paytida hozir naqa yaxshiroq unda nbahorga bunda navbahor biroz kuchliroq mashg'ulotlar paytida hozir bunga ham endi hozir man qisqasi aytib yubormay hammasini hozir bunga ham ikki tomon ham urg'u beryapti andijon standartlarni ishlayapti hozir burchak to'pi o'sha uh, har xil vaziyatlar uh, navbahor uzoq masofadan zarbalarni ishlayapti mana shu o'yin uchun ya'ni kombinatsiya zarbaga chiqaradigan kombinatsiyalarni endi jamoalar bir birini qanaqa o'ynashini haqiqatan zarbaga chiqarish bekorga emas chunki andijon baribir katta jamoa bo'lib himoyaga e'tibor qaratish mumkin u himoyani yorib o'tish qiyin bo'ladi nima qiladi tepadi shu ho'p manda bitta savol bor bugungi final ishtirokchilarini ya'ni finalda ishtirok etagan andijon va navbahor jamoasini eng zaif nuqtasi qayer bo'lib turibdi hozir ikkala jamoaga ham qisqa qisqa to'xtalib o'tib ketsangiz o'rtada deb o'ylayman andijonda andijon o'zi eng asosiysi man misol uchun rahbarlar bilan ko'p gaplashganimizda ko'rishamizu borganda markazga futbolchi masalasida ko'p muhokamalar bo'lgan o'sha haligi xebani yutug'i ham nimada bo'lgan hebay o'sha benzema variantida o'ynaganku hmm. benzema biz bilamizki misol uchun kros modrich o'ynagan paytda ham ularga ham yordamchiedi ya'ni orqaroqqa qaytib orqaroqqa qaytishda ya'ni markaziy futbolchini markaziy yarim himoyachini funksiyalar bo'ladi ham to'qqiz ham o'n ha. o'ynagan qaytish degani emas mchun holand ham qaytadi lekin u holand qaytib turib hech qachon yarim himoyachi bo'la olmaydi uni tabiat u qaytishi oldinga yugurish uchun qaytishi mumkin futbolchin tortish mumkin lekin mana bu benzema yarim himoyada ham o'ynashni biladida ham juda katta kuch edi deb o'ylayman uni gollaridan tashqari o'sha boshlanish nuqtasida u asosiy figura bo'lib berganda yani balkim shuning uchun ham o'zi urgandir va gollari andijonniki bu yil ko'proqdir heba ketgandan keyin ko'pro bo'ldiku lekin markazda andijon ko'p ehtimol yutqizsa kerak deb o'ylayman aynan markazi bo'sh bo'lgani uchun ham pozitsion hujum olmaydi birinchi raqamda o'ynay olmaydi markazda chunki решающий futbolchi yo'q o'yinni keyingi fazaga fazaga't keyin qanotlarda ba'zan andijon futbolchilari zo'r o'yin ko'rsatishadi chunki qanotga o'tishga majbur ular o'sha markaz bo'lmaganligi uchun hech bo'lmasa out olish kerak hec bo'lmasa burchak zarbasi tez tez desa ham bo'ladi chunki oxirgi yaxshi yirik o'yinlardagi g'alabalarda qanotlarni faolligi bilan evet. bo'lyapti yo'q ya asosan shuda qanotda o'ynasa hech bo'lmasa aut bo'ladi misol hmm. uchun auta yaqinlashib boraveradi outda otadigan bolalar borda maxsus shunga hmm. jalb etilgan juda um, o'ynab o'ynaomaa ham qanotda faqat aut otib beradi autni juda uzoqqa irg'itib beradi o'shani boyagidek ochib ko'mib ketganda faqat shunga kelishishgan sizni esiz endi andijonni andijonlikni aytdingiz navbahorni ikkalasida ham darvozabon muammosi bor mnir o'tkazib yuborilayotgan gollarga qarasak darvozabonlarni tanqid qilishyaptida muxlislari o'zini yoi olib kelib turadigan bo'lsa hozir andijon misol uchun o'sha darvozabonni jami kamchiliklarini topib berardi darvozabonni ham xatosi o'yinda qimmatga tushishi mumkin misol uchun uzoqdan nima uchun zarbalar yo'llanyapti biz mashhur misolimiz borku kecha realni o'yinini ko'ryapman Uh, uzoqdan ko'p zarbalar yo'llashyaptida endi endi kurtibmas darvozadan uzoqdan bemalol zarba yo'llasa bo'ladi u o'tkazib yuborishi mumkin o'tkazib yuborgan ko'rishgan bu narsani hozir aniq uzoqdan keladigan zarbaga yuz foiz qaytaradigan posmon bo'lmaganligi uchun o'tkir yusupovni qadrini endi bilishyaptida qadrini sezdirdi o'tkir ayniqsa mana oxirgi o'yinlarda sodiyona bilan o'yindaku yo' shunga umid qilib ham tepvuriladida bu misol uchun zo'r tepish ham shart emas yaxshiroqaq yetaibo'ladi o'sha kuni yovic hitri qildi xitriki bilan birinchi tabriklagan odam o'tkir bo'lsa kerak nimaga endi darvozabonlarni shundaq ko'rsatib qo'ydida yo mana chunki uni atrofida o'tkir yusupov atrofida har xil tanqid anavi xeytlar judayam ko'p ko'payib ketdi namanganliklar unaqa xet qilmasda klubida yomon emas edi terma jamoaga kelganda asosan lekin yo'q muxlislari orasida ham baribir ozgina yo bar bar yo'q yo, man ko'p ko'rgan bo'ldia ko'rganman endi aks yani, bo'ladi muxlislar har xil ko'zi baribir ichida bir gapirib qo'yadigani bor oldin kelaa masalan xalqaro terma jamoa kelganda ham novbahor muxlislari o'tkirni yonini oladi hozir hozir ham ham oladihirhamh bilan solishtirishganda nasaf tomon abduvohni tashlasa variantini namangan tomon tengma teng tashlaydi yo'q o'tkir o'zi yaxshi deb haqiqatdan yaxshi ko'radi o'zi ketayotganida ham oxirgi ketishida ham ruxsat bermay turuvdi navbahor oxiri o'zi kelib otabek samatov bilan uchrashib ikki soatlik janjal to'polondan omon chiqib ketdi oxirigacha qo'yib yuborishni xohlamadi navbahor va bes siz sizni kuchli va kuchsiz tomonlari keyin man o'zimni versiamni aytaman andijonda kuchsiz tomoni menimcha oxirgi paytlardagi hujum deylik navbahorda baribir hammaga shundoq ko'rinib turgan darvoza ikkala darvozabon ham hatto birinchisi masalan moslashdi deganimizda ham unda ham xatolar baribir ko'p narigi eldor suyunovniki endi gapirmasa ham bo'ladi baribir ancha muddat ikki yilmi qancha vaqt undan ham ko'proq ko'proqmi futbolsiz qolgan darvozabonni katta jamoaga olib kelinishini o'zi bir baribir noto'g'ri ish edi xato bu qaror va bu agar finalda ham bo'ladigan bo'lsa bu andijon uchun ayni muddao bo'ladi chunki topga chiqishda xatolar o'sh uchta <kung> golni <government> bir yarimtasini suyunovga yozsa bo'ladi ha bemalol aytsa bo'ladi uzoq masofadan bo'ydor darvozabonni bo'yidan darvozani ishg'ol qilish ham bu juda katta darvozabon uchun minus hisoblanadi vaholanki bo'ydor darvozabonlarga ishonch ancha yuqori bo'lishi kerak shuning uchun navbahorni eng nozik tomoni himoyadan endi darvozaga o'tdi menda ham bitta variant bor ekan andijonni navbahordan sal zaif nuqtasi murabbiy ya'ni murabbiyni reaksiyasi andijon bu yili o'tgan yillar andijon tayim bo'lgan bo'lsa oxirgi daqiqalarda kumikov davrida ko'proq andijon tayim bo'lgan bo'lsa unda oxirgi daqiqalarda ko'p gol o'tkazdi oxirgi daqiqalarda ko'p o'tkazdi degani bu jismoniyat bilan ham bog'liq ikkinchi tomoni reaksiya bo'ladiyu misol jamoa ikkiyu nol oldinga chiqib turgan paytida esimda farg'onada ikkiyu ikkida nima bo'lgan o'shanda uchinchi himoyachini qo'ygan mashhur bo'l markazni bo'shlashga bu bo yer yerda o'ynaydigan futbolchilarni tushirdi dirolxon toshmirzayevlolxon tushdiin tushdi jaloliddinov tushdi tushdi jasur jaliddinov keyin buyog'iga bo'ldi bular yerda o'ynashni boshladi ular qizil yani, ham kartochka oldi rasvos chiqib ketdida raqibga ham qarab turib moslashmayaptida faqat haligi ko'r ko'rona son bilan himoyani uh, yopaman deb o'ylayapti ikkiyu ikki bo'lib ketgan edi endi zaxira ham ko'p ta'sir qiladida zaxira ham ai yo'q axira futbolchi kuchli emasku pozitsiyalar borku yoki uslubga ta'sir qiladigan futbolchi borku misol yomonroq o'yinchi bo'lib o'tirgan bo'lishi mumkin lekin o'sha paytd vaziyatni o'zgartiradigan o'sha futbolchi kerak bo'ladi o'sha futbolchi tushgan tushsa is qaysidir qanotni kuchaytirsa o'sha masalada lushan yaxshiroq deb o'ylayman finalga bu murabbiylardan faqat sergey lushan bir marta chiqqan va o'sha finalni yutqazgan hamakovni bu birinchi finali bo'ladi lusha ikkinchi finali bo'ladi mm -hmm. bitta savol bor yana finalni qahramoni qaysi jamoadan bo'lishi mumkin va u kim bitta o'ziz boshlab bering yo'q savol sizlarga xayrl aka siz boshlab bering yana bitta ko'rib olardikda sizni man uchun savolni bilmagan odam beradi va'obi bormikan boya anaqani so'rasam bo'lar ekan keyin shuni i ushlab olsam bo'larekan foizlarni so'ra navbahordan iskandar bo'lishi mumkin andijondan kim bo'lishi mumkin misol amatkazin bo'lishi mumkin bitta bo'lsachi bitta bo'lsa ikkiyu bir bo'ladiyuiikkiyu bir bo'ladi sizai faqat o'n daqiqasini ko'rmagan ekansizda qolgani bor ekan sizda sakson daqiqasii bo'lmayapti hosayt osilib kelyi ho'p yo'q men of the match jamshid iskanderov shunaqa deylik yoeni qiynab qo'ydiniza birinchi versiyagiz yaxshi edi ikkalasidan bitta bitta etish bitta ayta qoling andijon darvozaboni o'sha kuni kim turadi bilmadim athamov turadimi yo shuni eshitishsa turmaydi ikkita darvoza man qahramon bo'lgim kelmayapti bilmadim manimcha aksincha yo qahramon yo ha darvoza andijonni o'sha kuni darvozasini qo'rg'iqlaydigan posbon lekin hakam asosiy qahramon bo'lmasa bo'ldi saudiyaliga farqi yo'qda yo <laughs> <Ya, leken, gülüyor> lekin u hakam uchun uzf ham yuz ming dollardan oshiq xarajat qilib ishlatdi to'gri u zo'r hakam emasdir lekin u kuni o'zbek hakami bo'lmasdi lekin o'sha şey, hakam saudiya arabistoni chempionatida hozir eng reytingi baland hakam ekan yo mayli kim kelsa ham hozir o'zbekistonlik hakam bo'lmaydida o'zbekistonlik hakam eng zo'r hakamligini qilsa ham u kuni baraka e, topadi ayting nimaga chunki o'zbekistonda oq reputatsiyali hakam qolmadi oqlikdan emas u yerdagi bitta hatto aut oddiy outga to'xtaib chiqib ketib qolsa ham qayr jamo etiroz bildiradi u stadionda hakamlar bilan nima bo'lganini bilasiz ha o'sha o'a man o'zi hamma aaqa siz born hamma to'polon bor joyda biz o'tgan safar anaqani aytgandik bitta bloger to'xtang o'zingizni bersangiz mani savolim man bilmaganim uchun aytdim qodasini o'yin qoidasini o'zgartirmaydi boshidan shunaqa kelyapmiz hammamiz mayli kattalar nima desa shu yo'ldan yurish kerakku qayrl akam oltmishga qirq debyubordiar men ham ellik beshga qirq besh deganmdan kelib chiqib qaytishim kerak hozir nargi tomoni aytolmaymanku xohlasangiz aytishingiz mumkin shundak birdaniga uchta quyonni urgan bo'lasiz toq bilan yo'q yo'q jamshid boltaboyev tushmasachi o'sha kuni tushmasligi mumkinemas mese... yo q mumkin mumkin tushmasligi ham mumkin demak jamshid boltaboyev agar u bo'lmasa ketdi ketdind yojami bo'ladi qisqasimsjamshido shu ikkalasidan bittasi agar tushmasa deyilganda ikkisi zapas era bilan aytapsizd ha endi siz o'ziz so'radiz shuni uchuny tushmasach de u ham tushmasachi shu savol berayotganedigiz siza ham savol bor dedingiz sizni gapingizni bo'lib o'zingiz javob bloh yo'q savol demadim bloger hozir hamma to'polon o'y siz borsiz deb o'xshatdiku o'shanga aytgan bloger nimani olib kelganda o'zbekistoni hamma o'yinda yutqizib qo'ydida futzal vaneksia xonimh o'shanga o'xha demoqchi edimda sal boshqacharoq varianti bor edi gappa bo'lgani uchun lekin uchunkasa yo'q mayli savollar bormi manda savol bor finalga she'r yozdizmi endi yozasizmi o'yin boshiga o'n ming oldin o'n ming oldin yozadilar odatda tayyor bo'ladi tarkib chiqishi keraku ha tarkibdan keyin mo'ltaboyev yozib qo'ysa qo'ysamic yaxshi yaxshi bir rus shahlochisi aytib bergandiyu bir hafta oldin aplga privi olishgan syomka rosa endi oxirida ular ham aytishar ekana oying yaxshi andi haftann yaxshi futbolchi kim bo'lishini taxmin qilar ekan bir soat sonxio meni maqtagan ekanda o'yin boshlanishiga ikki soat qolganda son xomi jarohat olib tushmagan ekan <imitation> o'yinga o'sha manga birun bir esdalik bo'lib qolgan haqiqatdan ham tarkib chiqsa sizdan yaxshi she'r kutamiz xudo xohlasa oxirini topa olamandama keyin yozaveraman اخر مخبا tushunarli agar savollar yana qo'shimcha fikrlar bo'lmasa bugungi podkastimizni yakunlasak ham bo'ladi qadrli do'stlar bizda hozircha shular edi mana o'zbekiston kubogi finaliga tayyorgarlik juda ham katta masshtabda olib borilyapti hakamlar xorijdan jalb etilgan shuncha harakat yarasha ajoyib final bo'lishini tilagan holda bugungi podkastimizni yakunlaymiz keyingi sonlarda ko'rishguncha deb qolamiz xayr sog' va salomat bo'ling